Sotmadik. Qorani oq xonada bordi, 19 ga bermadingiz. Qancha endi uni yaqinrog'i? Olamiz deb chiqdi. 20 ga bera olamiz. 20 ga. Deb chiqdi, maynaqa mol chiqmaydi, ha? Chiroyli ekan, ha? Mana unichi mana oq kallani. 20 ga o'tib bering deyishdi. Qanchaga beraverasiz uni? 20,5 ga beraman. Telefon nomeringiz nechi edi? 93. 93lik, ha. 833 833 77 75. 77 75. Telefon qilsa, aloqaga chiqsa, yo'lda qilib berasiz-da. Ha, yo'lda qilib beramiz. Hozir yemga tashlaydigan ekanda bular, ha, tayyor ekanda. Mana shu yemga tayyor. Bolasi ham go'sht topib, go'sht qo'ygan bolalar ham. Mana ingichkalar qanchadan bo'lyapti mana? Kraskasi borlar. Ukamizniki. Narxini bilmayman. O'sha boladan ham bir qilib qo'yay. Sen bular qanchadan ekan kichkinalar? 19,5 dan kam. O chekadagi olalaringiz qanchadan? Olalar 16,5 dan. Ikkalasini beraymi? Telefon qilsa dastavkalarni qilib beraverasiz, ha? Beramiz. Necha telefon nomerni ayting? 91lik, ha. 486 486 88 66. 88 66. Olti tomondan ham bitta olib qo'yay bulardan. Oling mana uni iynasi ham ro'za katta. Necha pulga berasiz shu ko'rsatganingizni? 18,5 ga beraman. Sariqda mana uni. Ha. Ayollarni. Mana chorvador akalar oldi tomondan. O'zaylar. Yalab-yalab turib, tishlab turib mana qilib yuboradi. Aka, ena bola necha pulga chiqibdi? Ena bola. Hozir 27,5 qilyapmiz. Bolasini ovozimi? Ha, bolasini ovozi. Narigichi nari sariq qanchaga chiqdi? Aka, bu qanchaga chiqdi malla? Qanchaga? 30 ga berdim. Suti nechta ekan aka? 7 ta. Bitta kam terisi. Telefon qilib aloqaga chiqsam sotaverasizmi? Sotaveramiz. Necha nomerda ayting aka? 95lik. 95lik 070 070 06 74. 06 74, ha? Bolasini ovozmi yo xunojin? Xunojin. Xunojin, ha? Qonida bir oylik bor, 7 ta suti bor. Ha, bo'g'ozmi o'zi? Asal ro'zg'or bop ekanda bu, ha? Aka, sizniki bolasi buqa, ha? Ha, bizniki ovoz. Telefon nomerni aytingchi. 99lik 99lik 374 374 20 91. 20 91, ha? Telefon qilsa sotaverasiz, ha? Sotaveramiz. Bo'ldi. Bir 10 tacha bor. 10 ta bormi? Ha, uyda 10 tacha bor. Sotaveramiz. Qaysi biri? Bo'ldi, bo'ldi. Telefon qilsa Telegramdan videolarni tashlab beraverasiz-da. Buni suti nechta aka? Buni suti 6 ta. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat aka. Buqalar nechi puldan ekan aka? Aka, buqalar xudo xohlasa bunisi 21 ga beramiz. Sarig'inichi? Sarig'ini ham 21 ga beramiz. Nomerni ayting aka. 93lik. 93lik. 780 780 78 78 05 05. Dastavka ham qilib beraverasiz, aloqaga 21 dan chiqsa. bo'lsa dastavka qilib beraveramiz. Bo'ldi, telefon qilsa Hop. muomala qilaverasiz aka. 63 olsa beraveramiz. Bo'ldi aka, rahmat. Aka, buqacha nechi pul bo'ldi buqacha aka? Buqachamiz sotiladi. Nechi pul? 13 kami bor. Telefon 11 nomerini million aytingchi, 200 ming qilyapti. qiziqqanlar bo'lsa telefon qiladi aka. Ayting nomerni, yo sotib yuborasizmi? Sotib yuboraman hozir. Arzon tushadi. Yo, endi anaqa qilib qolsa, telefon qilib qolsa, Sotib yuboramiz. Nargilar nechi puldan deyapti aka, kichkinalar? Bilmadim ularni. Hozir sotib yuboraman. Sotib. Ola buqachalar nechi puldan ekan aka? 14 dan kam bor. Telefon nomerini aytingchi bir qiziqqanlarga. 99lik. 99lik. 208 208 33 33 83. 83 ha? Ha, Sal yo'lda qilib berasizmi? Kam bor ha? kam bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Nechi pul baho bo'pti aka mana shunisi kattasi? Har xil so'rayapti aka. Nechi pul berdi? 16, 17, aka 16 deyapti. Havas sizdami bular? Ha. Bular balandroq. Ha. Telefon nomerini aytasizlar qiziqqanlarga. Uydan ham sotaverasizmi? Ha? Uydan ham sotaverasizmi? Ha, uydan ham U so'rayapti. reklama bo'lib internetga chiqadi-da YouTube'ga. Yo'q, yo'q, chiqarmay qo'ying o'zi. Shunda ham rosa chiqyapti. Nechi pulga ketdi aka bu? Sotildimi? 91 ga sotib oldik, egizak edi. Ha. Ular kichkinanimi? Buqacha ekan ha bu? Ha, ha. Narigi sunajimmi? Bu ham novvosin. Sotildimi yo sotilami? U nechi pul u kichkinasi? 10 million. Narigisi? Bu qanchaga sotildi dedi buni? 91 ga. 91 ga. Kam bor ekanda uni ham. Qani toy? Qaysi biri aka? Qaysi birini baho qilyapsiz? Sen chiqmaysan. Nechi pul qilyapti buni endi? Qanchaga beringlar? Nechi pulga chiqdi tog'a bu? 74 xunajimmi? Xunajimmi yo novvoz? YouTube'ga qo'yasiz. Ha, YouTube'ga qo'yaveraman, YouTube'ga qo'yaveraman. Men chiqib bormay. Chiqmaysan sen. Nima qiladi odamni olib? Odam olinmayapti, bunda pastdan olyapti, ha. Ana ko'rasan, o odamlarning oyog'i ko'rinyapti. Kanalingiz nomi nima? Alinur Qo'g'ay deb yozsang, Alinur deb chiqadi. O'shandan ko'ra olasan. Olib qo'yamiz yana. Alinur Qo'g'ay deb yozsang, like bosib qo'yganda. Alinur. Alinur. Alinur Qo'g'ay. Kattasida hammasi katta. Ha, lotinda katta harfda yozsang chiqadi. Bo'sh akalar, bo'sh. Aka, bo'sh. Shu mumkin xola. Aka, bu qancha pul bo'pti? Bular nechi puldan ekan tog'am mana xunajinlar mana ular. Bunisi 10 million. Bunisi 2 9dan qilyapti. Ha. Mana 82 qildi. Telefon nomerini ayt. Telefon qolsa sotib olaverasan uydan. 99lik 99lik, ha? 234 234 60 60 13. 13, ha? Orqalaridan ham olib qo'yin, ha, biri. Xunajinlar nechi puldan ekan aka xunajinlar? Ha, bu YouTube'ga chiqadimi aka? Bular 9.5 dan kam bor. Telefon qilsa yengilroq qilib berasiz. Telefon qilsa 2 million 2 million o'tib beraveraman. Nomerni ayting. O'zi 97lik, 97lik, 91lik, 91lik, 355, 355, 74 79. 74 79. Qachon 12da ham telefon qilishaversin, o'ylarga olib borib beraman. 7.5 milliondan olib borib beraveraman. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'yi 1.20. Eng pasti 1 metr. Mana old tomondan akalar ko'raveradi. Shaharli akamiz ekan, dastavkalarni ham qilib beraman deyapti. Ko'raveradi mana old tomondan. Aka nechi pulga chiqibdi xunajin? Buni hozir 7 qilishyapti, 74, 7.5 ga ham chiquvdi. Şey bo'zaylar nechi puldan ekan bo'zaylar? 8.5 dan. Buni 7.5 mi kichkinasi? Nechi chiqadi bo'yi? 80 balandroq, ha? 80 chiqadi. Qo'ydan baland, ha? Telefon nomerini ayting. Qiziqqanlarga. Adres qayda? To'dada. Dastavka ham qilib beraverasizlar, ha? Uy bo'lsa bo'ldi aka. 33lik, ha? 505 505 49 09. 49 09, ha? Telefon qilishaveradi, telefon qiladi. Mana old tomonda. Voy akalar, kichkina qanchadan ekan uka mana orqadagilar? 7.5 danmi? Akalar, mana bozor ham oxirlab qoldi. Qimmatli vaqtlaringni ajratib ko'rganlaring uchun rahmat. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'g'ay dehqon bozori. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chorva hayvonlariga barakasini bersin. Sog' bo'linglar.